Bor, assalomu alaykum. Qo'qon shahari, Yangi bozor Pimkes video обзор qilyapmiz. Ko'p akalarimiz motobloklarni motorlari ham bormi deb so'rashgandi. Mana, motoblokni motorlaridan keldi. Har xil variantidan yettitaliknikini so'ragan akalarimizga mana yettitalik original shlitsalik маслодатчик ligidan ham keldi. Маслодатчик lik 7 ot kuchlik. Narxlarni bomba narxlarda qilib beramiz. Narxlarni, hop, 1 million so'mdan qilib beramiz narxlarni. 7 ot kuchlikni narxini 1 million so'mdan qilib beramiz. Hop, 188 so'ragan akalarimizga mana 188 modelligimiz ham keldi. Tepalarni ham ko'rishlari mumkin, baklariga o'yib yozilgan original маслодатчик lari bor o'zida 188 variantimiz. Hop, 188 variantimizni 190 dollardan qilib beramiz. Оптом ga 190 dollardan qilib beramiz 188 variantimiz. Hop, 190ligini so'ragan akalarimizga 190lik bunimiz ham original, mana baklarni tepasiga o'yib yozilgan, bunimizga ham маслодатчик lari o'zida bor. Kentavr firmaniki originali. Hop, 190lik benzinligimizni 200 dollar qilib beramiz. Оптом narxlarida 200 dollar qilib beramiz 190 markaligini. Hop, 192 o'zi yo'q edi, ko'p akalarimiz so'rab turadi, 192 17 ot kuchligini bormi deganlarga mana 17 ot kuchli originalidan keldi. Mana маслодатчик lari bor o'zida, statorli variantidan keldi. Hop, 190lik statorligimizni 210 dollardan qilib beramiz. 210 dollarligini qilib beramiz 210 dollardan. Hop, солярка li so'rab turishadi ko'p akalarimiz. Mana Kentavr originalidan keldi. Солярка lik 186, 188, 190 hamma variantidan bor. O'zida komplektida kabellarigacha hamma yog'i chiqadi. Свеча, ключ lari, kabellari, stator kabellari полный komplekt bor. 186sidan ham bor. 186sini narxini 270 dollardan qilib beramiz. 186 so'ragan akalarimizga 270 dollardan qilib beramiz 186sini. Hop, 188 so'ragan akalarimizga ham bunda ham xuddi shunaqa hamma yog'i komplekt bor. Bunimizda ham 188ini narxini 290 dollar qilib beramiz. 290 dollardan оптом ga qilib beramiz. Hop, 92 90 so'ragan akalarimizga bunimizni 92 90 солярка miz шлица variantda, hammasi traktorniki. Bunimizni ham komplektda xuddi shunaqa stator kabellari полный komplekt. Hop, bunimizni narxini 310 dollar qilib beramiz statorlikni. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan. Упаковка so'raganlarga mana упаковка larda hammasidan bor. Солярка lik, benzinlik hamma modelimizdan bor, telefon qilaverasizlar. Undan tashqari agrotexnikalar bo'lsa, traktorlar hammasidan bor, telefon qilaverasizlar оптом narxlarda.